ob-havo shunaqangicha chiroyli bo'lyapti. Mashina bozorida yurib-yurib charchamaydigan, savdolashib charchamaydigan ob-havo bo'lyapti. Qobul chakka xonlarim, assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh. Hurmatli obunachilar, bratlar, Qobul chakka xonlarim, joylar tinchmi? Bu bakalar, Qobul videolarini demak qo'yib borishim kerak ekan, chunki biz obunachilar Qobul videosini qo'ysam, juda ham iliq kutib olishyapti. Kommentlarni o'qib chiqyapman, Muhammad Ali ukam Qobullardan bosuvchi. Haligi chiqaryapman-u, 2500, 3000 pul borga Qobul chiqaryapsan-u, aka shunaqa nasiyaga savdo qilib beraman degan ekanlarni, Qobullarni o'zaro kelishuv variantga, bankka qilib beraman degan ekanlarni, Qobul mashinalarini, uka syomkalarini to'xtatma. Biz mana shu yerda poddeshkadamiz. Sen uyga gazini bo'lsa, faqat syomkalarni qilsang bo'ldi degan akaxonlarim. Assalomu alaykum akalar, charchayapsizlarmi? Yana bir marta salom berib qo'ydim. Akalar, xudo xolasa bugun Anjon mashina bozoridamiz. Qobullar qator turibman e'tiborlarga. Yili eski, yili yangi, oq, qora, stalnoy, hamma akalar rangli qobullar narxlarini namoyish etaman. O'sha gap doim aytaman-u, tayyor bankda qarzi bor qobullarni topsan, sraz videoga olib tashlayman, i narsaga savdo qilib beraman uka degan akalarni. Qobullarni syomkalarini qilib akalar e'tiborlarga namoyish etaman. Akaxonlar, endi mana shu joydan sizlardan bir narsa so'rab qolmoqchiman. Bratlar, agar qiyin bo'lmasa, agar bir erikmasanglar akalar, sizlarga qiyinchilik tug'dirmaydigan joy bo'lsa, so'rab qoladigan narsam bitta akaxonlar, kanalimizga obuna qo'yinglar akaxonlarim, podpisa degan tugun bor. Podpisatsiya degan tugmani shunchaki bosib akalar, kanalimizga obuna qo'yinglar. Bratlarim, 150 mingga qarab ketyapmiz, xudo xolasa 110 mingdan oshdi akalar. 115 mingtamiz hozir. Xo'p akalar, 150 mingta obunachiga qarab ketyapmiz. Shuncha ana shunga qadar podpisatsiya qo'yasizlar degan umiddaman. Aytsam aytmasam, bu videoga like bosyapsizlar doim. Yana so'rab qolaman akalar, like ham bosib qo'yinglar. I kanalga obuna qo'yishlarda so'rab qolyapman. Xudo xolasa akalar, hozir may oyida xudo xolasa 150 mingta obunachiga qarab harakat qilyapman akalar. Hozir shu 115 mingtamiz. Shunchaki hozir podpisatsiya qo'ysanglar bo'ldi, boshqa narsa emas. Gazini bosaman, eng arzolarini, qobullarni ko'rsataman. Akaxonlar, ketdik eng arzolar Alios kanalida. Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga, Rossiyadan turib siz o'z uyingizga arzon kurslarda pul jo'natmoqchimiz. Do'stlar, sizlarga AKPay ilovasini taklif qilaman. Bu ilova orqali eng arzon kurslarda uyingizga pul jo'natmalarini amalga oshirishlar mumkin do'stlar. Ekranda ko'rib turganlaridek, Sberbank ilovasi bor do'stlar. Zalatay, Corona va boshqa ilovalar orqali hamda eng oxirida bizning AKPay ilovamiz orqali kurs qanaqa arzon jo'natilayotganini ko'rishingiz mumkin do'stlar. O'tkazmani Asia Express tizimi orqali O'zbekiston bo'ylab naqd pul yoki milliy valyutada olishingiz mumkin. Ana endi bu ilovani qayerdan yuklab olsam bo'ladi degan vatandoshlarimizga Play Market kirsanglar do'stlar, AKPay deb yozsa chiqaveradi. Sizda iPhone yoki da kompyuter bo'ladigan bo'lsa, akpay.ru saytiga kirsanglar, primo o'sha joydan yuklab olishlar mumkin do'stlar. Eng asosiysi, O'zbekistonda 15 mingdan ziyod bankdan ushbu jo'natmadan pul jo'natilgan pullarni olishlar mumkin hurmatli do'stlar. Promokodni unutmanglar do'stlar, promokodimiz AliAuto. Bu ilovani yuklab olishning yana bir eng oson yo'li do'stlar, opisaniya va kommentariyaga zakrepit bo'lgan silk orqali o'tib yuklab olishlar mumkin. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massa olmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga mana bunaqangi mega gener, undan tashqari muskul masla, 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz: metro Senay Ploshchad, Sadoy 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga, to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishinglar bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Akalar, boshlanishiga stalnoy narxini so'raymiz hozir. Egasi yo'qmigan buni aka? Aka kimdan ekan bu stalnoy qobullardan emasmi? Bu qo'ysak bo'ladi aka buni YouTube'ga. Ha, bemalol. Nechchi buni yili? Yil nechchi bo'y aka? 2014. Lekin bitta muammo Mahmudjon emas mana shu. Mahmudjon ukasimiz nimasi? Shagirdmi? Shagirdmi? Kim bo'lsa seni olib tashlab qo'y. Nechchi yili buni? 14. 2014 akalar. Stalnoy ustidan qo'yibman, toza mashina. Qayerda mashinasi bo'y aka bu? 2000 yurgan, iz bosgan payt. Akalar, iz bosgan paytdan kelishdik, 207 ming mashinamiz prebegi bor, lekin diska balonni boplaymiz. Yangi ekan balonlari ham. Xo'p, tayyorlovkalar qo'yishgan, shumkalari yo'q. Mana akalar, gap spotlar 207 mingni ko'rsatib qo'yay. Mana 207 ming prebegi bor. Poliklinol mashinamizda chexollari yo'q. Yaxshi. Kraska toza dedingiz aka? Kraska toza ekan. Mana. Polni salon. Motor hadovi yaxshi, motor hadovilari. Gap ochildimi? Motor ochildi. Akalar, motor hadovilari ochilmayapti-ku bu. Akalar, motor hadovilari yaxshi holatda ekan. Xo'p, 90 tali termetan gaz balloni bor. Qobullarga 90 tali ketadi. 90 tali gaz bor. Kulichlarni zapaska ballon ham diskasi bilan polari ham yaxshi holatda. Modichagida ham berasizmi chiqib? Akalar, ichagi ham padarga ekan. Ishlaydimi chiqib? Ha, ishlaydi. Ishlaydi. Gap yo'q. Agar mashinamiz mexanika, payisi nechchi?
ikkinchi pasi abez konsener konsener abez konsenerga ishlaydi hamma yo'lakalar bor ishchi holatda xo'p yaxshi xo'p boy aka nechta pul deyapsiz endi buni narxini nechta pul 9000 deyapsiz aka 9000 qo'yishdi kamunaqa berishadi 4000 to'rayalining puliga qolganini bankga berib olamiz 4000 puli borga narsaga savdo qilib beraverasiz bankka bank savdo o'zaro kelishuvga savdo bormi yo'q variantga yo'q variant yo'q aka o'zaro kelishuv variantga yo'q faqat 4000 puli borga bankga savdo qilib beramiz deyishyapti yordam berasizmi o'z bank qolishiga telefon qilsa yordam berasiz 4000 puli borga to'g'ri dahshat bermagansizchi bo'ldi naqd puling buni hozir aka 83 yanga bermadim aka 8352 bermadingiz tushunadik yuradi beramiz qo'shganiga beramiz ha qo'shganiga beramiz aka moshinani aka qudam degan beraveradi ekan xohlasa haligi bir parod qilib bergan yeri yo'q yaxshi rasudlar yo'q demoqchisiz garantiya bor garantiyasi borda joyi sog' bo'lsin nomerlaringiz bor aka 94lik 249 92 88 akalar 249 92 88 telefon raqamlariga telefon qilaveradi maslahatini qilib kengash olib telefon qilsin gap yo'q akalar eshitdinglar faqat kechki payt 9dan keyin telefon qilmasalar ekan akani tinchligini buzib charchamang aka savdoingiz bersin hop kim ekan buni egalar yo'qmikan hozirda mana bu yoqqa akalar ikkita bor bu yoqda egasi bor ekan so'raymiz hop telefon svetda bu aka sizdami moshina qo'shib qo'ysak bo'ladimi ma'lumotim bekargami siz uchun tegindi aka nechi buni yili 12 2012 yilda ishlab chiqarilgan akalar delfin svetda sizlarga kobaltni namoyish etyapman paysasi qanaqa bu aka buni ikkinchi pays qayerda moshinasi qanjon tuman akalar andijon zelnomostdagi avtomashinasi ekan ho'p yaxshi ana old tomondan ko'rinishlari abes to'rmiz konditsioner hamma yo'g'i bor paysa kim bu paysa 2 konditsioner olib qo'yishgan ekan 5 konditsioner olib qo'yishgan ekan konditsionerni rasudlari yo'qmi o'z moshinani yo'q yo'q rasudlari yo'q balonlari yaxshi yangi holatda shunkasi yo'q ho'p salon qismi akalar mana poliklinikalar bor sizlarni qo'llari joy joyida probega 186 000 a 186 000 moshinamizni akalar probeglari bor ho'p andijon viloyatidan avtomashinasilar mana sizlarga polni salon chexol pexol ham yo'q bor rasudlari yo'q ekan orqada 90 000 gazi bor aka ochib qo'ying bitta tomondan ko'rinishlari ho'p akalar mana sizlarga gazlari ko'rinishlari zapaska balon diskasi bilan bu akalar zapaska bilan bor ekan diskasi bilan podlari ham yaxshi holatda yili 2012 degan 2012 yilda ishlab chiqarilgan ho'p narxi 7,5 000 akalar narxini 7500 qo'yishdi kraskasini nima deydingiz kraskasi 50% bor akalar kraskasi 50% narxiga kelsak 7500 qo'yishibdi ana shundan kami bor aka qo'lni qisgani qancha qildi bugun realni olish bermaganingiz endi uni aytmayman to'g'ri unisi yo'q siri unisi yaxshi narsaga savdosi bormi kelishsa bor qancha puli borga puli bor ho'p qarang telefon qilsa aka videoda ko'rdim moshinani yoqdi moshina olib turadi cho'ntagimdagilar aka realni eshitib 2500 pulim bor bersangiz qolganini uzib yuborsam mashina desa unga ozob bo'ladi qancha pul borga berasiz hech bo'lmasa 4000-5000 puli bor 3000 qilaylik ashu 3000 ham bermaysizmi 4000 puli borga berasiz bo'pti necha oyga berasiz endi mashinada bittasi to'layman tushunarli necha oyga berasiz 4000 puli borga kelishamizda telefon qilsa kelishasiz akalar qaranglar 4000 puli bor telefon qilasizlar ekan qolgan qismini akam aytib o'tyapti telefon qilsin 4000 puli bo'lsa o'zaro kelishuv variantga cho'ntagidagi puliga qarab kelishaveramiz deyapti moshinangizni nomingizni yurish turishiga javob qila olasiz bemalol javob qilaman mana turib abdulla rasputi yo'q qadovoylari zo'r mashinani gap yo'q nomeringiz bor aka 93067 12 21 qarshingiz savdoingiz bersin ho'p akalar yana bitta oqi bor ekan aka sizlardan mana shu moshina olib qo'ying egasi yo'q stalnoynichi egasi yo'qmi buni ham buni ham egasi yo'q ekanlar moshinalar bor lekin egalari yo'q boy aka sizdami moshina sizdan qo'shsak bo'ladimi ma'lumot uchga nechi yil 2015 ekan akalar sizlarga 2015 qo'shib ketyapmiz oppoq rangda kobalt kraskasi qanaqa buni shep orqa tomon bitta krilo kraskasi bor akalar abezi bor konditsionerlari joy joyida gazlari bor 90 000 gaz akkumulyatorlari ikkinchi paysa 3 paysa hamma yog'i joy joyida probeg qancha 196 000 o'zini halol probegi bor ekan poliklinonim siynamiz chexoli yo'q ekan lekin qo'yib yuborsizlar ekan tayyorovkalari bor hamda mana
Magnetofonlar, radyolar işte bir atık bir yerde. Hop, orka tamamından görünüşler hafta maşinamız. Cem hoş nasıl tonu koyup 6 ay 1 yıl kütüp zeliktiler mi? Şimdi dostlar 30 dakika içinde kurup durgen minivan mikroavtobüs ileride afketçiler bulundu. Jack M3 Hyundai M4 M3 maşinasını bemol B kategoriye bulan dostlar başkasılar bulundu. Nima qilishimiz kerak? Toshkent Motors'ga uchrashimiz kerak. Ekran nomerlari qo'llarini hurmatli vatandoshlar, mikroavtobus kerak bo'lsa, elektromobil kerak bo'lsa, atmosferli motor kerak bo'lsa, barcha-barchasidan bor yetkazib beramiz do'stlar. Nomerlarga murojaat qilinglar, Zo'r bozor kanalidan oldin desalar, chotki qilib skidkalarini qilib beradi. Rahmat, like bosib davom etamiz akalar. O'zi kapotlari yopiq. Bitta mana shu yerda kraskasi bor deyapdi endi. Kirlovda. İçinde kraskası bor ekan aka. Hop, eşigimizin şumkeleri yok. Yaxşı. Hop, aka zapaska balon. 65 milyon, 90 milyon, 85 milyon. Aka zapaska balon, kuruş pul çama yok bu. Hop, narxı qancha ekan endi bu narxı? Narx 9 ming ekan ekan. Aka 9 ming qo'yishdi kamini qilib berishadi. Qayerda mashinasiydi bu? Izboskanniki. Izboskanniki kelishdi, narxi 9 ming dollar kamini qilib berishadi. Birar yerda IP'ga boshqacha chiqib qolsa qaytarib beraman. Narsaga savdosi bormi? Yok, barter bank berishimiz. Bank beradi. Aka arzonroq qilib qancha pul borki bank chiqadi. Yordam berasiz bank qilib berishga. Bunda 60 million pul beraveradi endi. 60 million pul beradi. Shunda qancha pulga chiqyapti endi? Shunda endi qancha pul bo'lish kerak? 1000 bo'lsa chiqadi. 2500 pulga borga chiqaveradi. Aka yordam berasizmi deb so'raysiz? Akalar qaranglar. Mana akamiz aytib o'tyapti. Akalar cho'ntagida 2500 puli borga akalar bankdan savdo qilib berilgan. Bankdagilar pul berasizlar. Mashina nomerlarga o'tadi bankdan chiqayotgan qarzlarga nomerlarda bo'ladi. Akamiz o'zi yordam beradi. Aka xudo xolasingizda birgalikda. Akalar o'zlari birgalikda yordam berishadi. 2500 pul borlarga mana shu Kobuldagi videosini tashlab qo'yasizlar. Kobuld nima degan akalarga. Xo'p, nomeringiz aka? 97-lik. 981 81 90. 80-lik raqamlarga telefon qildilar. Chatdagi savdoz bersa. Xo'p akalar, davom etyapmiz egalaridan so'rab sizlarga Kobuldlardan. Mana akalar, hozirgi ma'lumotlarni ushbu avtomashinaga oldik. Aka bitta oldim yo, rasmga olib olaymi buni? Hop, akalar. Qani mashinamizni. Hop. Trasiga olay aka shuni. Yaxshi, davom etamiz. Charchamay aka, savdoz bersin. Kobultlardan kelar, sarig'idan bor aka. O'tgan videoda sarig'idan ham qo'yganmiz Kobult esizlarda bo'lsa. Bunisi, bu boshqa ekan, boshqasi. Egasi bormi-kim buni ichida, saf sarig'idan. Aka, sizdan mashina. Usti bo'lamak ma'lumot YouTube'ga. Bo'ladi. Necha yil? 13 aka. 2013 aka, sap sarig'dan Kobult avtomashinasi. Paysa necha bunda? 3-chi paysa aka. Kanser ishlaydi-da? Abezlari bor. Abezlari bor, kanser ishlaydi, lekin lyuks variantda. 90 ta gazi bor mashinani. Yurganingiz qancha aka buni? 505 ming mashinasi yurib ko'plaganlar. Mana sizlarga radnoy svet akalar hozir ko'rsataman, stalnoy i sariqqa bo'yib qo'yishgan. O'chib ketadiganmi aka bu? O'chmaydiganmi? Yana o'chmaydiganmi, sariqqa bo'yib qo'yishdi. Xo'p, to'rtta balon holat akalar, bir xil holati yaxshi, taksi qilar ekan akalar, mashinamizni olib soqqa qilaman bratlarga Kobult qo'shyapmiz. Poliklinolim, chixol, pixol hamma yo'q bor. Eshiklarimiz knopkalik, lyuksda. Mana bu akalar o'zining radnoy sveti mana stalnoy. Aka zapaska balon kulchlar bormi orqada? Hamma yo'q bor. Qayerda mashinasi edi bu? Shaharning mashinasimi? Akalar izboskanda avtomashinasi. Mana. Nech pul deyapti aka buni? 7000. Nech pul? Akalar 7000 qo'yishdi, kamini qilib berishar ekan. Xo'p, bermaganingiz qancha bo'ldi aka naqd puliga? So'rab turishdi boshqa bir bozor. Akalar har xil so'rab turishdi. Xo'sh, anochi, nasiga savdo? Oraki 3000 pul borga 1 yilgacha variantga chiqadi. Akalar 3000 dollar pul borga 1 yilgacha sizlarga variantga savdo qilib berishyapti. Albatta o'zaro kelishuv akalar narxda. Xo'p, bankga savdo qilib berasizmi aka qo'laman desa? Bankga ham qilib berarkan akalar savdoni, telefon qilib berasizlar. 3000 pul borga o'zaro kelishuv variantga. Bank tarlashtirmasdan i bankga ham savdo qilib berarkan. Xolasi naqd pulga 7000 kam bor. Aka, nomerlaringiz? 88. 88lik. 310 37 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Charchamay savdo bersin aka. Hop akalar, Kobultlardan davom etyapmiz bu yerdan. Необычный светдан bor ekan akalar. Ko'kroqdan. Sizdan bor ekan mashina. Qo'shib beramizmi buni? Yo'q,
Aka bu masla mashinaga narxi bilib ketaman degandi bunda. 12 yildan o'z buni? 23-17 yildan. Aka, 23 kadar avtomashinamiz, avtomat korobka, svet, dark blue bu. Aka, dark blue. Sal to'qroq ekan shekilli, ochroq ekan shekilli. Aka, 23 bratlarim avtomat korobka, dark blue svetda, kecha ochroq ekan. 13 mingmi yurgani? 17 yaqin probegi bor ekan. Xo'p, aka, hozir aka, shuni narxini bilib ketay buni. 12000 kami bor. Qarang, ha, buni 11800 ga beraman. 11800 ga bermaysiz. Narx pul sanaydigan bo'lsa, 12100 bor, ya'ni 12000 ga berib yuboraman. Aka, 12000 dollarga berib yuborishar ekan. Nomeringizni aytib qo'ying. 90525 25-29 telefon raqamlariga telefon qilinib oladi. Xo'p, akalar, davom etyapsiz ko'pdan qotorda. Xo'p, akalar, davom etyapman ko'pdan qotorda. Kep sizlarning mashina. Qo'shamiz ma'lumotlarni. Nechchi buninglar? 15. 2015. Qayerda mashinasi bu? Akalar, dokumentlar xudo xolasa Andijonda bitadi. Akalar, xudo xolasa akalar Andijonda bitadi. 2015 deylar. 2015 akalar avtomashinamiz. Qaysi nechchi edi? Qaysi 2. 2. Oldi kapotda shu o'n tarafga kirasiz. Akalar, oldi kapotda yon tomonda, bu tomonda. Mana shu yerdagi kraskasi bor ekan mashinamizning. Ikkinchi qaysi 2015 abizi bor. Kondisionerlari bor, motor ko'rinishlari yaxshi. Qolgan joy toza kraskasi, bitta kapotda bor. Kapotda kirloda kraskasi bor ekan. Ezilmagan. Yo, bizga probegi qancha endi buni ko'rmoqchi edim. 385. 385 ming yurgani bor ekan. Polik bor, linoleum qilinmagan, sinyal sixollari ham yo'q ekanlar. Tayyor holatda. Xo'p. Shumgalari bor ekan mashinamiz. Yaxshi. Mana chiroyli mashinaning ichlari ham yo'q. To'liq ekanlar, salon qismi ko'rinishi. Xo'p, endi gazi bor 90 talliga. 90 talli gazi bor. Zapaska balomi nimadir bormi? Zapaskaning diskasi ham bor ekan. Pollari ham akalar, shunga qilingan mashina, polni shumgada mashina. Yaxshi. Xo'p, hadavoy korobka motor. Jiqmi? Akalar, rasvodlari yo'q, yaxshi jiq holatda ekan. Xo'p, endi summasi nech pul? 8. Bermaganingiz qancha bo'ldi? 7500 ga berishmadi, 8000 deyshyapti. Nasiga savdo qilgan edi-ku? Qancha pul borga? 4000 pul borga beraveramiz, aka, 4000 dollar pul borga narsaga savdo qilib beramiz. Telefon nomeringiz aka? 99. 99lik. 321 7947 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Charchamaga savoz bersa. Xo'p, akalar, davom etyapmiz egalaridan kobutlar qatoridan akalar. Xo'p. Egasi kim ekan, boy ekan buni? Qo'shib bilan ma'lumot. Nechiga yil buni? 18. 2018 akalar, mana sizlarga Cobalt. 4% ham. Akalar, avtomat korobka full varianti ekan. Kondisioner, ABS, PBS hamma yo'g'i bor. Qancha yurgiz aka buni? 405000 yurgani bor. 2018 deysiz aka? 2018. Balonlari yangi ekan buni lekin. Mana. Avtomat korobkadan 3-chi yo 2-chi mashinamiz mana shu bugun videoda. Mana. Savollari Polik, linoleum bor, 400 akalar 5000 mashina, 403000 mashinamiz probegi bor. Yaxshi. Hadavoylar yaxshimaga korobkalar? Akalar kamchilik yo'q, yurishtirishga javob aka. Zapaska bo'lgan kluch ham yo'q bor aka? Bor aka. Xo'p, nech pul deyapsiz bo'y aka bir? 9 aytyapti. 9000 qo'yishdi kamalar. Xo'p, nasiya chaqa savdo bormi nasiyaga? Yo'q, bilmagansiz. Qancha bo'ldi aka bugun? 7600 sotishmadagilar narsaga savdosi yo'q. Qayerda mashinasi edi bu? Jalaqodog'da. Akalar, Jalaqodog'da mana sizlarga 2018da 2018ni namoyish etib qo'ydik. Avtomat korobka. 403000 mda yurgani, 403 probegi bor. Yaxshi. Nomeringiz aka? 97-li. 999. 9877. 9877 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Jarjaga savdo bersin. Bu akalar, bu tomonda kobutlar uji yo'q, demak orqa tomondan ortga qaytamiz. Egasi kim ekan? Buni boy ekan. Ma'lumot qo'ysak bo'lar bor, YouTube ga buni. Qo'yib yuboring. Nechiga yili? 2015. 2015 qayerda mashinasi bu?
Agar Ranjon shahri mashinasi 2015. 3-chi foiz ekan agar mashina. Mexanika. 206 000 mashinamiz probegi bor ekan. 2 detaldan biri kraskasi bo'ladi, 2 detalda. Ha. Agar krilosda kraskasi bor ekan, buni kapotini almashtirib qo'yishdi. Buni gazini ko'rdim. LTZ variant ekan, 3-chi foizda gazi bor. Yaxshigina sotmagan akamiz aytmaydiki, hozir narxini so'raymiz buni. Xo'p, gazi bor akalar, mashinani abis turimiz bor, konditsioneri joyida, probegini aytdim. Jazakumlatorlar ham yaxshi holatda. Yangi qo'yib qo'yishdi. Xo'p, aka summasi qancha ekan buni? 9 kam bor. 9 ming kam bor deyishyapti. Nasiga sadosi bor buni? Kelishaveramiz. Necha yilga, necha oyga? 5-6 oy uzoq. Akalar, yarim yilga ekan uzoq. Akalar, akamiz yarim yilga narsaga savdo qilib berar ekan. Qancha pul borga berasiz endi? 5-6 ming. 5 ming pul borga berasiz. Akalar, yarim yilgacha 5 ming pul borga narsaga savdo qilib berishyapti. Nomeringiz aka? 90-li. 269. 87-00. 87-00 raqamlarga telefon qildilar. Charchamang aka, savdo yozib bersin. Xo'p, akalar, davom etyapmiz. Ko'burlar qatoridan stalnoysi bor ekan bu yerda. Xo'sh, qo'ysak bo'ladimi? Egasi kim ekan buni akalar? Xo'sh, bo'ladimi aka, ma'lumotni? Chiqardik. Narxini bilib ketyapman unda boy aka buni. Narxini bilib ketyapman mashinani. 7.5 yil. Yil nechiga? 14. 2014. Akalar, ma'lumot to'g'ri bilib qo'yasizlar, 2014 da 7500 dollar qo'yishdi. Kamini qilib berishardi. Telefon qilaverasizlar. Lekin nomerini qo'ymadi. Ma'lumot qo'yishgan ekan, shuning uchun nomer ololmadi akalar. Xo'p, yuramiz, yuramiz. Aka, o'tgan bozor qo'ydim sizlarkin lekin. Boshqalarimi? 2019mi? 128 ming yurgani bor ekan, a? Akalar, 2019 128 ming yurgani bor ekan. Pastik ekan. Toza mashina ekan. Xo'p, 10600 narx qo'yishdi, kamini qilib berishar ekan. Gazga ham, benzinga ham yurar ekan. Nasiyaga savdosi yo'q. Faqat naqd pulga ekan. Nomerlari 91lik 605-01-77 telefon raqamlariga telefon qilinadi. Akalar, kraskasi tozasidan motorlarga chiqib yotdi. Bir ko'rsatib bermish lekin joyiga. Xo'p, qani, ochiqmi bu? Yomon qiyin, bitta qo'lda ochish mana. Akalar, ish holatda. Gazlarga chiqar ekan, abis turmiz. Konditsionerlar joy-joyida. Yaxshi, nomerlarni aytib o'tdim aka, ichkariga kirib o'tirmadim. Bitta ichini olib qo'yavering. Akalar, mana konditsioner ishlab yotibdi, monitorlargacha qo'yib qo'yishdi. Linon ham, sina ham shikollari bor. Yaxshi aka, charchamanglar, savdolar bersin. Mana akalar, konditsionerlarni yoqib olib, akamiz mazza qilib o'tiribdi. Xo'p, tayyorlovkalargacha bor ekan. Xo'p, buni ma'lumoti yozilmagan ekan lekin. Sizda emasmi shu bu? Mana ko'ring, nimasi? Qaysi? Nechi buni edi? 14. 2014. 2-chi pozitsiya. Akalar, 2014 2-chi pozitsiyadan akalar namoyish etib ketyapman. Qayerda mashinasi bu? Bulovoshining mashinasi Naymanniki. Akalar, Naymandan kelishibdi. Hali yo'lda bo'lib turadigan mashinalardan emasmi? Qashindan. Yaxshi. 2014 2-chi pozitsiya, ABS konditsionerlari hamma yo'g'i bor, motor rasvoti yo'q. Aha. Bor. Gazlargacha bor ekan. Yangi. Aha. Poli chihol hamma yo'q qilingan. Yaxshi. Holatlari bor. Aha, yurgani qancha dedingiz? 257 000. 257 000 yurgani bor ekan akalar. Sizda chiqol pug'ul hamma yo'q bo'ldi aka bunda? Bitta ko'rsatib qo'yaylik. Tayyorlovkalari bor aka. Salonlari polik, linonim, chiqol pug'ul hammasi joy-joyida. Xo'p, 256 000 akalar mashinamiz probegi bor. Bulovchi rayoni mashinasi Andijon shahar. Mana ko'rinishda. Aga zapaska bo'lmagan, diska piska hamma yo'g'i bor, a? Kuluchlari ham joy-joy. Kuluch hamma yo'g'igacha bor. Kuluchlari motor, halovoy, korobka zo'r. Narxi nechi bo'lyapti, aka? Narx 83 deb beramiz, aka. 8300 qo'yishibdi. Mana shundan kami bor. Nasiyaga savdo bo'lmagan ekan bularni? Yo'q, nasiyamiz yo'q. Qarang, anov o'tib ketayotganda yo'lda ustiga osib qo'yasiz-ku, avtokredit,
Balon piston deb. O'zaro kelishuvga narsaga yo'q. Aka turgan mashina siznikimi o'zi? Aka qaylar, bu akaning ismi nima edi? Ulug'bek. Akalar qaylar, Ulug'bek akamiz Bulovsh rayonidan, qaylar o'zim rayonimdan akamiz. Naymandan mashinalarni olib kelishdi. Bu akamiz adashmasam Tiko ham bor, Matiz ham bor, hammasidan. Nexia ham bor aka, liboy mashina bor. Eshigini oldiga mashinani terib qo'yishadi. O'z nomerlarini olaman aka, qayer bemalol telefon qilsa, xolisa naqd pulga, xolisa akamiz nimaga bank orqali akalar nomerlarga mashinalarni olib beraveradi. Barterga ham savdo bor. Liboy xonasi savdo qilaveramiz akanda. Qilaveramiz. Yaxshi. Moniz narxini aytdingizmi? Bu aka 83 dan o'tib beradi. 8300 kamida qilib berasiz. Endi aka kamida odamlarga cho'ntayib olib qilib, qancha puli boriga aka bank qilib chiqarib berasiz. Buni aka xudo xolasa 4000 puli, 3000 puli bo'lsa, yo'q, bank bo'lib chiqadi. Tamam, 3000 puli boriga qilib berasiz. Aka telefon qilsa, aka mashinani ko'rdim, hali yuz kanalda ko'rdim. Yo'qdi, pulni. Cho'ntayimda 3000 puli bor. Lekin to'g'risi bankga tushunmayman. Yordam berasizmi, siz yordam berasizmi? O'zingiz qilib beramiz bankga. Joyni sog' bo'lsin. Akalar mana, Ulug'bek akamiz pulni o'zlari akalar savdolarigacha qilib berar ekan, 3 pul borga. Borga ko'pul to'layapmiz-da. Xo'p, telefon nomeringiz aka? 88 88li 353 1771 telefon raqamlariga telefon qilmoqlar. Chartingga savdoz bersin. Akalar, davom etyapmiz. Xo'p, akalar, mana shu joyda sizlar bilan haylashib qolyapman. Akalar, Anjon mashina bozorida bo'ldim. Ko'pdlar qatoridan videolarni oldi ukinglar qo'ldan kelgancha. Xo'p, akalar, komment yozib qo'yinglar, narx-navolar qanaqa bo'layotgan o'tgan mashina bozoriga nisbatan arzon bo'ldimi, qimmat bo'ldimi? Shu haqida bir qator fikrlar yozib bersizlar degan umiddaman hamda videomizga like bosib, kanalimga obuna bo'lib bersizlar. Xudo xolasa, endi boshlab aytdim, 150 mingga qarab ketyapmiz. Albatta, podlichek tursizlarga qolaram, ertalabdan kechgacha mashina bozoridaman. Agar o'sha mashina bozor tugayapti, lekin hali kechmayman shu yerdaman. Shuning uchun podlichek tursizlar, eng arzonlarini, cho'ntayoqlarni xalq uchun zo'rlarini topaman. Faqat podlichek sizlar tomonidan bo'ldi, boshqa narsa kerak emas. Agar tomoqni xo'llaymiz, o'zlaring sezgan bo'lsa charchadim, tomoqlar jo'r to'g'ri qurib ketdi akalar. Dam olib tomoqlarni xo'llab, kelgan joyimizdan dalshi damaslardan davom etamiz. Like bosib qo'yinglar.